Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum. Siz nima deysiz to'q shousining sadoqatli muxlislari. Yana bir mavzu bahsi ila ayni lahzalarda sizlar bilan didor g'animat ko'rishib turganimizdan benihoya shodmiz. Hammamiz go'zal narsalarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Beixtiyor ularni ko'rganimizda dilimiz quvnaydi. Yuzimizga tabassum yuguradi, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri aytingiz, Noza. Shu bois ham bugungi ko'rsatuvimiz mavzusini go'zallikka oshno qalblar deya nomlaganmiz. Kezi kelganda insonning mohir qo'llari yaratgan narsalarni ko'rganimizda aqlimiz shoshib qoladi. Mana shularni yaratuvchi, bunyod qiluvchi, dunyoga keltiruvchi aslida biz o'zimiz hisoblanamiz. Bunday go'zalliklarni esa go'zallikka oshno qalblargina bunyod eta oladi deb aytsam qo'shilasizmi fikrimga? Albatta qo'shilaman. Nafaqat men, balki bugungi ko'rsatuvimizni ishtirok etish uchun qadam ranjida aylagan barcha qadrli mehmonlarimiz ham qo'shilib qolishadi. Eng avvalo assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar. Birinchi bo'lib Dilnoza, keling, so'z navbatini O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Normo'min aka Sultonovdan boshlaymiz. Normo'min aka, studiyamizda sizni ko'rib turganimizdan benihoya shodmiz. Sizning ijodingizdan o'rin egallagan operalarni, arialarni, katta-katta asarlarni biz sevib tomosha qilganmiz. Teatr sahnasida sizni maroq ila kuzatganmiz. Go'zallikni qo'shiqlaringiz orqali insonlarga ulashasiz degan fikrdamiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Endi bu sahnada ham albatta qalbda go'zallik bo'lmasa, bu o'sha tuyg'ular, o'sha ijodlar menimcha bo'lmasa kerak. Chiqarib bera olmaydi. Albatta, bu qalbda, agar qalbda bo'lmasa buni chiqarib berish qiyin. Endi mana shu qalbimizni go'zalligidan hozir sizga bir studiyamizda bir shingil ashlo aytib beramiz, agar ruxsat bersalaringiz. Ali Mudo bo'lardi, bilasizmi, Bobur opera yo'nalishini ayniqsa men juda ham yaxshi ko'raman. Marhamat. Che bella cosa una giornata e sole, un'aria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole, ma tu sole, più bello in te, o sole mio, sta in fronte a te. O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Biz so'zlarini tushunmasak-da, lekin go'zal qalb orqali ijro etilayotganini his qilgan holatda, menimcha barcha tomoshabinlarning ko'nglidan bunday opera yo'nalishidagi qo'shiqlar joy egallab kelyapti. Juda ham to'g'ri aytingiz, go'zallikka oshufta qalblarga aynan ushbu jonli tarzda kuylangan opera juda ham ma'qul keldi degan umidamiz. Normo'min aka, sizga tashakkur. Studiyamizda sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Xabarimiz bor, siz hozir tadbirga shoshayapsiz. Shu bois sizga ruxsat beramiz va dasturimizni davom ettiramiz. Ijodlaringizga omad hamisha yor bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Feruza opa, so'z navbatini sizga bersak, go'zallik siz uchun nima? Rahmat. Ma'naviy takomilga intilgan inson avvalo o'zligini anglab yetmog'i kerak. O'zlikni anglab yetish esa avvalo o'sha ichki go'zallik bilan tashqi go'zallikni uyg'unligida deb bilaman. Zotan rassom ranglarda ko'rsa go'zallikni, shoir satrlarda ko'radi. San'atkor esa musiqada, notalarda go'zallikni tasvirlaydi. Inson uchun esa albatta o'sha ichki va tashqi go'zallikni uyg'unligi va bu go'zallikni yashashga bo'lgan umidni uyg'otishida, ertangi kunga umid bo'lishida va insoniylikni eng go'zal qirralarini namoyon etilishida aks etadi deb o'ylayman. Rahmat javoblar uchun va fikrlar uchun. Va shu fursatlarda Dilnoza, bilasizmi, studiyamizda yana bir serqirra ijodkor borlar. Ular ham rassom, ham shoirlar va yana bir qirralari borki,
ovozlari orqali qushlarga taqlid qila oladilar. Bu inson Jahongir aka, Jahongir aka. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bularning hammasini bir vaqtda egallashingizga sabab go'zallikka oshno qalbingiz yoki bunga boshqa sabablar ham bormi? To'g'ri aytdingiz, shu sabab. O'zi xayolot kishisimiz deb o'ylayman. Hozir Firuzaxon do'stimiz to'g'ri ta'kidladilar. O'zimizni qanaqadir xayolimiz bilan yuramiz. Boshqa dunyodansan deb aytishadi ko'pincha taniganlar, bilganlar. Menimcha bu studiyada hozir yig'ilganlar hammasi o'zimga o'xshaganlar bo'lsa kerak. Ko'pchilik aytishar ekansiz, boshqa dunyo. Siz o'zingizchi qaysi dunyo odamman deysiz? O'zimni chizib olgan xayolimda dunyom bor. Juda ham bir go'zal dunyoli. Siz ham o'xshaganmi o'sha dunyo bilan? Mana hozir imkoniyat bersangiz. Studiyamizga qarang Dilnoza, quruq qo'l bilan kelmaganlar. Albatta, kitoblar bor, she'riy to'plamlardan tashkil topgan va ijod namunalari. Esimda, meni ham suratga olib ketgandingiz. Qani ko'ramiz. Oho, buni qarang. Bu kim? Elvira Tuxvatulina. Tuxvatulina. Dunyo bo'ylab telekanalini boshlovchilar. Bo'sh tomonida ismlariga muvashshaq yozaman, nasib etsa. U ham ruchkada, sharikli ruchkada yoziladi. Bizning hamkasbimiz, jurnalist. Va yana bir surat bor. Bu ham faqatgina ruchka orqali chizilgan surat. Sharikli ruchkada chizaman. Boshqalar bosib o'tgan yo'lni bosib o'tkim kelmaydi. Qanaqadir qaysarroq ijodda ham. Noodatiy tarzda ijod. Hamma sohada o'zim yo'nalishimni topgim keladi. She'riyatda ham, rasmchilikda ham, bo'lmasa boshqa yo'nalishda ham ishlasam bo'lardi. Shu nimadir boshqacha qilib yaratgim keladi. Jahongir aka, shu uzr Dilnoza, sizni suhbatingizni bo'ldim. Dilnozani ham suratlarni telefoningizga olib ketib, ruchkada rasmingizni chizib kelaman degansiz. Bu va'dangiz qachon amalga chiqadi endi? Hammasini pishiq puxta qilib ishlash uchun bu bahor mana o'tib ketyapti. Keyingi bahorda xudo xolasa ana xolos, shuncha vaqt talab etiladimi Jahongir aka yoki bo'lmasam ishlaringiz ko'pmi? Yana shuncha kutamanmi? Bitta zalni to'ldirmoqchiman. İlk shaxsiy ko'rgazmam bo'ladi. Ko'rgazmaga tayyorgarlik ko'ryapsiz. Ismimizga muvashshaq bilan o'sha zalda bir xudo xolasa niyat qilganman 365 dan kam bo'lmasin deb portretlar. Qoyil. Facebookdagi barcha do'stlarimga va'da berganman. Uzoq umr tilab yurishibdi bu xonada. Tushunarli. Yo'q, ijodiy ishlaringizda albatta muvaffaqiyatlar, omadlar tilab qolamiz va o'sha shaxsiy ko'rgazmangiz tez kunlarda tashkil topsin, tezroq amalga oshsin. Biz bilamiz, siz juda ham bir mahoratli rassomsiz. Ijodiy ishlanmalaringizni ko'ryapmiz, she'rlaringizdan ham voqif bo'lganmiz. Ana endi esa o'sha qushlarning ovozini o'xshatib bersangiz. Hazil qilib bo'lsa ham aytsam, hozir men qushlarning ovozi nimasi? O'zim qush bo'lib, boshqa qanaqadir ornitologlar hali xabardor bo'lmagan qush bo'lib sayra berishi mumkin. Ana xolos, bu ham noodatiydi. Taqlidni yaxshi ko'rmayman, qushlarning ovozini ham taqlid qilmayman. Yana taqlid qilib yurishmasin. Qush dunyoda yo'q. Eshitib qol, Jahongir qush. Chalib bering. Marhamat. Bilasizmi, bu ovozni eshitganimda ko'z oldimga nima keldi? Erta tong va tezroq turinglar degan bir chaqiruv menimcha. Rahmat kerak ekan. Asarlarni ham ijro etaman. Mana hozir og'aynimiz chalib bergan, ijro etib bergan qo'shiqlarni ham chala olaman. Qoyil. O'sha klassikadan ham ijro etishim mumkin. O'zbek estradasi, jahon estradasidan qushdan ko'radiman-da, o'sha absolyut sluh deyishgan. Shu ishim shunaqa. Qoyil. Ko'p qirrali ijodkor. Kulib yuramiz har doim. Ko'ynimizga og'irlik olmaymiz. Yomonlik bo'lsa tezroq esdan chiqib yuboramiz. Yaxshilik orasida yashaymiz. Keyin ko'yingiz qanaqa nastroy bo'lsa, mening fikrim o'zingiz agar odamlarga kulib go'zal qiyofalarni ko'rsangiz atrofingizda, o'zingiz ham o'sha kulib tursangiz, atrofingizdagilar ham shunaqa insonlar yig'iladi deb o'ylayman. Bu nimadan dalolat Jahongir aka? Chunki sizning qalbingiz go'zal. Go'zallikka oshno insonsiz. Hamma qalbi go'zallik deb o'ylaydi. O'sha go'zalliklar faqat go'zallikka oshno insonlardan chiqadi, deya. Rahmat. O'sha uchun atrofga chiroyli ko'z bilan, chiroyli fikr bilan qarasa, hamma yo'q go'zal bo'ladi, bu deyman. Rahmat. Jahongir aka, go'zallikka oshno qalbingizga hech qachon ko'z tegmasin, marhamat Feruza. Rahmat. Boburjon, mana Ramazon ayyomi ulug' ayyom kunlaridamiz. Mana hozir Jahongir akaning serqirra ijodidan bir fikrim uyg'ondi. Kuni kecha bir
Respublika onkologiyasida davolanayotgan bir hamkasbimni ko'rishga ziyoratga bordimda. Shu ayol bilan uzoq suhbatlashdik va suhbat davomida u ayol opa aytayaptiki, men turmush tashvishlari bilan, ro'zg'or tashvishlari bilan, yumushlar bilan ovora bo'lib, ko'zimni ochib tepaga qaramagan ekanman. Hayot go'zal ekan, yashash go'zal ekan. Afsus, mana men manaqa to'shakka mixlangan holda endi ko'ryapmanki, hayotda o'z vaqtida hamma ne'matni qadrlay bilish kerak ekan. Go'zallikdan bahra olish kerak ekan degan fikrlarda aytdi-da, bu bemor ayolni xulosasi. Hayotining so'nggi nuqtalarida tan olingan haqiqati. Demakki, har bir narsani o'z vaqtida his qila olishimiz va go'zallikni ham o'z vaqtida qadrlay olishimiz kerak ekan. His eta olishimiz va anglab yetishimiz kerak vaqtida menimcha. Aslida har bir inson bugungi kunda o'zi baxtli, faqat o'ziga yaxshi bir nazar tashlasa bo'ldi. Qanchalik baxtli inson ekanligini his etadi va anglab yetadi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Biz esa siz nima deysiz talk show'imizda mavzu borasida fikrlarni eshitishda davom etamiz. Bugun ijodkorlarni studiyamizga jalb etganmiz. Studiyamizda liboslar bo'yicha dizayner ishtirok etmoqdalar. Ozodaxon Muzaffarxonova. Xush kelibsiz. Hammaga rahmat taklif uchun ham. Ko'rib turganimdan xursandman. O'zimga o'xshagan ijodkorlar bilan yana ham ilhom olaman, o'zimga g'oyalar, ideyalar oldim. Ko'plab ijodkorlarni ishlarini ko'rib chiqdim. Qaysidir ma'noda meni juda ham ilhomlantirdi. Sizni o'zingizni yo'nalishingiz bo'yicha aynan sohangiz nimasi bilan o'ziga jalb qilgan? Men soham liboslar bo'yicha dizayner. 14 yildan beri rassomlik va 9 yildan beri libos dizaynerlik olamida faoliyat yuritaman. Undan tashqari hozirgi kunda dizaynerlik kursi orqali ko'plab o'quvchilarimga shu sohani sirlarini o'rgatib kelyapman. Undan tashqari o'zim ijod qilaman. Ishbilarmon ayollar uchun o'zimni alohida yo'nalishim bor. Ular uchun maxsus 3-talik, 2-talik liboslardan iborat bo'lgan kostyumlarni yaratamiz. Har xil boshlovchilarga o'zini didi boshqacha, misol uchun ularga oddiylik yoqmaydi, ularga noodatiy. Chunki bo'lmagan. Hech kimda bo'lmagan. Ayniqsa ayollar liboslarni xohlashadi. Bunga ko'p talab, oxirgi payt ular uchun liboslar yaratamiz. Undan tashqari hozirgi kunda ta'lim ham rivojlanib, alohida shaxsiy maktablar ham ochilganiga ko'plab buyurtmachilar shaxsiy formalarini ham yaratishyapti. O'zini maxsus maktablar, xususiy maktablar o'zini formalari, maxsus kiyim-kechaklar. Kiyim-kechaklar. Ozodaxon aytingchi, bitta go'zallikni yaratish uchun, o'sha yuqorida ta'kidlaganingizdek, noodatiy go'zallikni yaratish uchun qancha vaqt talab etadi? U birinchi ijodkor ilhomlanishi kerak. Ilhomni qayerdan olasiz unda? Ilhomni asosan yo tabiatdan, yo musiqadan. Ikkitasi birlashib ijodkor qidiradi, izlanadi. U bor narsani yaratgisi kelmaydi. Har doim o'zidan, ichki dunyosidan nimadir qo'shgisi keladi. O'zini qaysidir detaldan bo'lishi mumkin, qaysidir musiqadan yoki qaysidir elementdan bo'lishi mumkin. Biz yashayotgan hayotda yo'q bo'lgan qushlar ovozidanchi. Bo'lishi mumkin. Ijod hozir mana qaynadi desam mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Jahongir akaning ijrolaridan so'ng. Hamma narsa iloji bor, hattoki o'sha aytgan qushlaringizni ham institutda же chizib, kompyuterda uni matoga tushirish texnologiyasini ham o'rganganmiz. O'zbek xalqimiz orasida shunday gaplar bo'ladi-da. O'sha ijodkor ijodini yaratayotgan paytda siz o'zingiz yaxshisiz-da, o'shaning uchun ham ijodim tez dunyoga keldi, tezroq ishim bitdi degan. A bu sizga qanchalik daxldor? Sizda ham shundaymi? Insonni o'ziga qarab ishingiz tezroq bo'ladimi yoki bo'lmasa o'sha ilhomingizni kutasizmi yoki ilhomingiz umuman kelmagan vaqt ham bo'lganmi? Ha, ma'lum bir yaratayotgan insonimni energiyasiga ham bog'liq. Agar u juda ham xushchaqchaq, o'ziga samimiy bo'lsa, o'ziga o'xshab yaratilayotgan ish ham tez keladi. Misol uchun ma'lum bir ayollar bo'ladi, juda ham ta'sirchan yoki kamnamo, misol uchun kam gap bo'lishi mumkin, ularga sal o'ziga o'xshab, sal kiyimlar ham noodatiy qilishi sal qiyinroq bo'ladi. Ular chunki ularni o'rganiladi, yoshi, nimalar yoqadi, nima ranglar. Ko'p vaqt talab etiladi. Vaqt talab qilinadi. Bir xil
matoli bo'ladi, ular noodatiy matolarni xolashadi. Hozirgi bozorda yo'q bo'lsa, uni biz matoni o'zimiz yaratamiz. Har xil holatlar bo'ladi. Bu qizlarning ustidagi liboslar sizning ijodiy namunangizdanmi? Yo'q, bu mana institutda institutni uje bitirganman, Kamoliddin Behzodda o'zimni o'sha bitirgan talabalarning ishlari ekan, juda ham zo'r ishlari borgan sari uje shu sohani. Qanday baho berasiz? Ranglari menga juda ham yoqdi. Qanday kamchiliklari bor? Kamchiliklar yo'q. Elementlar har xil joyda qo'llanilyapti, bir xil takrorlanish yo'q. Libosda ham noodatiylik, uyg'unlik ham bor juda ham rangda. Rahmat, ta'rif va izoh uchun. Oddiylik yo'q. Men chiroyli ranglar tanlangan. Elementlar ham qo'llanilishi takrorlanmas. Haqiqatan ham hozir mana siz ta'rif beryapsiz, men e'tibor bilan qaraydigan bo'lsam, ko'rinish bir xil, tikilish bir xil, lekin takrorlanish yo'q ekan, qarang. Haqiqatan ham har xil. Umuman gapsiz bo'lishi mumkin. Keling, bu borada Husnoraxon so'z navbatini sizga taqdim etamiz. Xush kelibsiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Men Kamoliddin Behzod talabasiman, 2-kursman. Bu o'zimni tikkan liboslarim, ya'ni etno, zamonaviy, milliy liboslar. O'zimni yaratgan liboslarim. Husnoraxon, ayting-chi, hozir mana yuqorida dizayner bo'yicha o'z ustida ishlaydigan mohir dizaynerimizning izohlarini eshitdingiz, o'zingizni qanday his qildingiz? Ustozingiz sifatida aytadigan bo'lsak, deylik. Ularning fikrlariga doimo qo'shilaman. Biz ham xuddi shunday musiqadan, tabiatdan ilhomlanamiz. Birinchi o'rinda tabiat baribir go'zal narsa, juda ham nozik. Menga juda ham yoqadi tabiatdan ilhomlanish. Men ham tabiatdan ilhomlangan. Ilhomlanish, ya'ni etno bo'lib, yozgi kolleksiya bu. Yozdagi eng yorqin rang bu yashil. Shuning uchun men yashil rangni olganman, yashil rangdan ilhomlanganman. Aynan tabiatdan ilhomlanganman deb aytayapsiz. Tabiatni nimasi sizni bunday chiroyli go'zallik yaratishga majbur qildi? Tabiatda juda ham nozik narsalar ko'p. Masalan, oddiy barg ham insonni ilhomlantiradi agar san'at shaydosi bo'lsa agar. Men bu yerda qo'llagan naqshlarim, ya'ni paxta va bodom guli bor. Bu ham bizni milliyligimizga kiradi. Agar e'tibor berib qaralgan bo'lsa, paxta gullari bu biz milliyligimiz bo'lganligi uchun tabiatga bog'liq. E'tibor bilan tomosha qilish uchun namoyishga taklif etsak yo'q demaysizlar, to'g'rimi? Yo'q. Unday bo'lsa, latofatli qizlarni namoyish uchun badiiy markazimizga chorlab qolamiz. Ishlaringizda kattadan katta zafarlar, omadlar yor bo'lsin deb qolamiz. Rahmat tashrif uchun. Va dasturimizni davom ettirgan holda Dilnoza, keling, ayni fursatlarda so'z navbatini studiyamizda ishtirok etayotgan haykaltaroshlarga taqdim etsak. Shuhrat Pattayev, xush kelibsiz. Ijodiy ishlar bilan bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurganlar, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Hammaga shu ijodkorlar bilan bir davrada o'tirganimdan xursandman. Haykaltaroshlik yo'nalish bo'yicha men Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rasmchilik dizayn institutida 3-chi bosqich talabasi Pattayev Shuhratbekman. Hozirda shu yo'nalish bo'yicha
ijod qilib kelyapmiz. Go'zallik oshno qalblarda haykaltaroshlik yo'nalishi bo'yicha o'zimni ichidagi his-tuyg'ularni nima deb qandaydir ichidagi o'zini dard bo'ladimi, shunga o'xshash go'zalliklarini, his-tuyg'ularni haykaltarosh yo'nalishi bo'yicha ishlagan ishlarda ko'rsatib berish kerak bo'ladi. Chunki har bir insonni o'zini xarakteri bo'ladi va go'zalligi qandaydir ichidagi tuyg'ularni ko'rsata bilishi bu eng muhim xislat aniqa hisoblanadi. Chunki haykaltaroshlarda ham birinchi o'rinda shu odamni xarakteri birinchi o'rinda turadi. Shuhrat, siz yaratgan asarlaringiz orqali insonlarga, odamlarga go'zallikni ulashasiz. Aynan ushbu asarlarni yaratishda sabr toqatingiz yetmay qolgan paytlar ham bo'ladimi? Albatta, chunki ijodkor qancha ko'p ijod qilsa, shuncha ilhom keladi va qaysidir paytda o'zingiz xohlamasangiz, ishlayotgan ijodingizdan qoniqmasangiz ham mumkin. Mana shunday kezlarda, paytlarda kuchni qayerdan olasiz? Shu paytda nima deydi, qandaydir sokin joyga borib turib yoki yolg'iz qolsangiz, o'zingiz o'zingizga qandaydir motivatsiya olasiz. Ozgina tinchlangandan keyin yana o'zingiz ustingizda ishlashni boshlasangiz, qancha ko'p ijod qilsangiz, shuncha ko'p ilhom keladi, meni fikrim. Chunki inson o'zini ustida shuncha ko'p amaliyot qilsa, uji yana rivojlanish bo'ladi o'zini ustida va ilhom keladi. O'zini ishlagan ijodiy ishlariga qarab ham o'zida qandaydir aniqa uyg'onadi-da, yana motivatsiya uyg'onadi. Go'zallik, shunga o'xshash narsalarni ko'rsa, albatta rahmat, rahmat fikrlar uchun. Studiyamizga iste'dodli yoshlarning ustozlari Akbarjon aka, Abduraimov ham tashrif buyurganlar. Akbarjon aka, mana hozir ko'rdik, yoshlarimizning barchasini ishlagan ijodiy ishlari, namunalari bilan tanishdik. Bunday natijalarga erishganligining boisi albatta qalblari go'zallikka oshno bo'lganligi, shunday emasmi? Albatta, assalomu alaykum. Men bu fikrlarga juda ham qo'shilaman. Chunki Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti tom ma'noda qanaqadir go'zallik yaratadigan institut desa mubolag'a bo'lmaydi. Bizning institutimizda iqtidorsiz talabalar birontasi yo'q, hammasi iqtidorli. Shunaqa bizning mana institutimizga agar tashrif buyursangiz, talabalarimizni ijod namunalarini ko'rib hayratda qolasiz-da. Xoh haykaltaroshlik yo'nalishida bo'lsin, xoh rassomlik yo'nalishida, xoh dizayn yo'nalishida, amaliy san'at yo'nalishida, umuman institutimizda bularga bugun yaratilayotgan sharoitlar, mana kuni kecha biz O'zbekiston Milliy universitetida ham talabalarimizni ko'rgazmasi bilan ishtirok etdik. Bular mana birinchi kurs, ikkinchi kurs, uchinchi va boshqa bosqichdagi talabalarimiz nafaqat yurtimizda, shu bilan birgalikda dunyoni rivojlangan davlatlarda bo'layotgan tanlovlarda ham ishtirok etyapti. Onlayn ishtirok etadi yoki bo'lmasa o'quvchilar chaqirishadi. Bizada mana shu 3-chi renessans davrida davrni yoshlari desak, ularni bu bolaga bo'lmaydi. Chunki mana shu institutimizda yaratilayotgan sharoitlardan kelib chiqqan holda talabalarimiz individualni ishlaydi, har biri bilan alohida-alohida ishlanadi. Ustaxonalarda mana akademiklar dars berishadi, bular ta'lim oladi. Har bitta yo'nalish bo'yicha nima deydi, men bular bilan aloqada ishlashga e'tibor qaratilgan. Mana yaqindagina institutimizda juda bir katta bir konferensiya bo'lib o'tdi. Mana shu konferensiya mana da ilmiy ishlanmalari bilan boshqa mana ijod namunalarini har tomonlama shu san'at sohasi bo'yicha ancha bir nima deydi, doktorlik dissertatsiyasini yo'qlaganlar ham bor va umuman borgan odam bizaga masalan tashqaridan boshqa oliy ta'lim muassasalari bilan ham uzviy hamkorlik qilamizda. Har safar ulardan tashrif buyurganda boshqacha kayfiyatda ketishadi. Beixtiyor ko'ngli yayraydi, shundaymi? Ko'ngli yayraydi. Talabalarimizda o'zida ham sokinlik bor, biroz xayolparastlik ham bor. Buni ham tan olishimiz kerak. Aslida haqiqiy ijodkor shunday bo'ladi. Ijodkor shunaqa bo'ladi. Ijodkor ana shunaqa bo'ladi. Bularda hozir yo'nalishlar juda ham ko'p, dastgohli bor, mahobatli rang tasvir yo'nalishlari bor. Xullas, zamonaviy O'zbekistonni, yangi O'zbekistonni mana shu yoshlar bilan quramiz degan umiddamiz. Siz aytganingizdek, iste'dodli yoshlar xayollari har xil ko'chalarga olib qochuvchi ijodkorlar, rassomlardan biri hozir mana sizni yoningizda o'tiribdilar. Istadbonu Ismatova, siz ijodkorlar sal xayolparast bo'ladi deganingizda xayollari qayerga ketdi? Shu qatligini o'zlaridan so'rasak, marhamat. Xayolingiz qayerga borib, nimani rasm chizib, tayyor qilib sizga bir mahsulotni taqdim etdi. Assalomu alaykum. Men Kamoliddin Behzod institutining birinchi bosqich talabasiman.
Shu xayolda o'tirdik. O'ylab ijod keladi baribir ta'sirlari. Qarang, qiziqdi shu xayolda o'tir. Nima shu xayol? Mana rassomsiz, ijodkorsiz. Xayolingizni biz bilan o'rtoqlasha olasizmi? Shu ko'rgan tabiatda ko'rgan narsalarimiz, ilhomlangan narsalarimiz. Ustozlarimiz bizni xayolparastligimizni sezishar ekan degan xayol o'tdi. Shunaqa. Juda ham yaxshi. Bugun studiyamizga ijodiy namunalaringiz bilan kelgansiz. Bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz mana Istat Bonuni 4 ta suratlarini ko'rib o'zaro baho berishlari mumkin. Rassomlar aytishadi, har bitta rassomning eng sevgan rangi bor. Siz o'zingizni yaxshi ko'rgan, har doim o'sha rangdan foydalanadigan rangingiz qaysi? Men asosan o'zi hayotdan, ijodda ham oq-qora ranglarni yaxshi ko'raman. Bu hayot ranglari, ular shuning uchun oq-qora kiyinib kelgan. Ha, kiyinishda ham shu rangdan foydalanaman ko'proq. Juda ham yaxshi. Bu anaqa suratlarni, ijodiy ishlanmalaringizni sotuvga ham qo'yganmisiz? Ha, bo'lib turadi. Misol uchun deylik, mana bu birinchi turgani. Bahosi? Bahosi unchalik emas, hali biz o'rganyapmiz. Sovg'aga ham berib yuboramiz. Qoyildi. Juda ham kamtar inson sizni ijodingizdan bittasi bizni suzyamizda sovg'aga qoladi. Mayli. Sababi aytdingiz, to'g'rimi Dilnoza? Juda ham kamtarligingizdan biz foydalanishimiz kerak endi efirimiz orqali. Har safar shu suratingizga ko'zimiz tushganda Istat Bonu chizgan suratlari zo'rg'a tashlab ketgandilar demaymiz-da. Chin yurakdan istab bizga sovg'a taqdim etganlar. Albatta. Har ko'rganimizda kayfiyatimiz yana ham oshadigan bo'ladi. Rahmat, taklif. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Feruza opa, qo'shimcha qilmoqchimisiz? Bu yoshlarni ijodini kuzatib juda ham men havas qilyapman. Ustoz Muhammad Yusufni bir satrlari bor. Xayol qanday yaxshi akangga o'xshar deydi. Demakki, xayollarda yaratilgan go'zallik baribir insonga kayfiyat beradi. Mana bu qizlarimizning liboslarini ko'rib, zamonaviy va milliy uyg'unlikdagi go'zallikda bir o'ziga xos bir betakror chiroyni ko'rdimda, go'zallik mana shu bo'lsa kerak. Bugun o'sha zamonaviy liboslar kiyayotgan, o'tti zamonaviylashib ketayotgan yoshlarimizga qarab bevosita mana bugun zamonaviylikni mana milliylikka uyg'unlashishi ham ayni bizning ko'nglimizdagi bir kechayotgan tuyg'ularning go'zalligini ifodasi deb o'yladimda. Demakki, yoshlarimizni mana shunday qalbidagi tuyg'ularini ham zamonaviy ham milliylikda ruhan bir-biriga bog'laganligi ularning yutuqlari deb o'ylab o'tiribman hozir. Rahmat fikrlar uchun. Yana bir qalbi go'zallikka oshufta qalb egalaridan biri Jamoat xavfsizligi universiteti ofitseri leytenant Shuhrat Muhammadxonov hamda Jamoat xavfsizligi universiteti kursanti Faxriyor Baxtiyorov tashrif buyurishgan. Shuhrat va Faxriyor ijodkor, Shuhrat qo'shiq kuylash bo'yicha ko'rik tanlovlarda birinchi o'rinni olgan insonlar. Faxriyor esa shoir, u she'r yozishga qiziqadi, uning bir nechta kitoblari nashrdan chiqqan. Sizlarning tanlagan kasbingiz esa butunlay boshqa yo'nalish, to'g'rimi? Nima uchun? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuvimiz qatnashchilari. Biz Jamoat xavfsizlik universiteti ofitseri va kursantlari Shuhratxon Muhammadxonov hamda Faxriyor Baxtiyorimiz. Bizda hayotimizda harbiy sohada dan tashqari qo'shimcha ravishda san'at sohasi bilan ham shug'ullanamiz. Sababiki, har bir inson hayotda yashash davomida o'zini qarichi bilan o'lchaydi, o'zini dunyosi bo'ladi. Shulardan kelib chiqib, hayotimizda ham san'atga, shu qo'shimcha ravishda hobbilarimizga aynan harbiy xizmatda imkoniyatlar yaratib berilgan. Aytingchi, o'sha sohangiz bilan ijodkorligingiz bir-biriga pand berib qo'ygan paytlar bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q. Ishda ish bilan shug'ullanamiz. Endi ishdan tashqari vaqtlarda ijod bilan shug'ullanib, qo'ldan kelgancha asarlar yaratamiz, she'rlar, qo'shiqlar. Ijodiy namunangizdan bir shingil bo'lsa. Albatta. Marhamat. Faxriyor. Biz hali hammadan baxtli bo'lamiz degan qo'shiq. O'kinmang hech qachon baxtim kam deya.
ko'zdan mudom sog'inch armonam deya kuyunmang bu dunyo azal g'am deya biz hali hammadan baxtli bo'lamiz o'kinmang hech qachon baxtim kam deya ko'zdan mudom sog'inch armonam deya kuyunmang bu dunyo azal g'am deya biz hali hammadan baxtli biz hali hammadan biz hali hammadan biz hali hammadan baxtli bo'lamiz bugun ortimizdan hasad qilganlar ko'rasiz ertaga havas qilarlar to'ylar qilsak hali biz hali hammadan baxtli bo'lamiz biz hali hammadan biz hali hammadan baxtli Tarona yangi oila qurish istagida harakatida bo'lgan yoshlar mana shu qo'shiq sizlarga taqdim etildi. Siz hali albatta baxtli bo'lasiz. Faxriyor, so'z navbatini sizga beramiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ijod va san'at ahli. Sizlar bilan didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatdan mamnunmiz. Men Faxriyor Baxtiyorov, O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizlik universiteti 4-bosqich kursantiman va shu bilan birgalikda 13 yildan buyon she'rlar yozib kelaman va 2023-yilda yilning eng yaxshi harbiy shoiri deya e'tirof etildim. Shu vaqtgacha 8000 dan ortiq she'rlar yozishga muvaffaq bo'ldim. Asosan o'sha yo'nalishim o'sha kayfiyat ulashish maqsadida aytib o'tildi, ya'ni go'zallikka oshno qalblar deb. Go'zallik birgina insonning ismida, husnida yo chiroyida emas, qolaversa kayfiyatida. Har bitta, ya'ni koinotdagi har bitta jarayonda, har bitta nuqtai nazarda biz go'zallik izlasak, go'zallik topa olamiz. Bu bizning xohish istaklarimizga bog'liq va siz savol berib o'tdingiz boshda harbiy soha bilan, ya'ni ijodiy faoliyat bir-biriga xalaqit bergan vaqtlar ham bo'lganmi deb. Albatta bo'lmagan, sababi aynan yoshligimda kundalik tutganman. O'sha kundalikda men bu hayotda ikkita yurak bilan yashayman degan maqsadni qo'yganman oldimga. Bittasi o'sha ijodkorlik yuragi bilan bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi bu harbiy, ya'ni vatanparvarlik degan maqsadni qo'yib va mana shu maqsadga erishdim deb bemalol ayta olaman. Agar ijozat bersangiz, o'sha hazil she'rlarimni o'qib bersam. Ikkita yurakdan, ikkita yurakdan ikkita she'r. Ikkita she'r eshitamiz. Bitta kamlik qiladi, Faxriyor. Albatta. Hazil she'r o'qib beraman. Yuragimga og'ir botadi sen chiqargan har bir xulosa. Sochlaringiz taralmagan deb rosa kulding ustimdan rosa. Yuragimni senga nisbatan, yuragimni har kun tig'layman. Buncha kir bu bo'yim bog'ingiz. Deganingni eslab yig'layman. Eng chiroyli kostyum shimimni dazmollang deb aytasan nuqul. Tufligimni moylamaganim ditkinanga bo'lmaydi ma'qul. Men ham kuldim sening ustingdan yuragingga joylab qo'yasan. Vaqt kelar sochimni tarab tufligimni moylab qo'yasan. Qoyil. Ikkita yurakli mehmonimizdan haqiqiy bitta yurakli qizga ekan-da bu she'r izlatdilar. Mana ikkinchi yurakdagi she'rni o'qib beraman. Marhamat. Va 2023-yilda o'sha yilning eng yaxshi harbiy shoiri deya e'tirof etilishdi. Asosiy o'sha muhim ahamiyat kasb etgan she'rni o'qib beraman. Bu o'sha harbiycha sevgi degan she'r. Biz bilamiz, harbiy xizmatda xuddi shunday xo'p bo'ladi, aslo yo'q degan o'sha zabardast harbiycha komandalar mavjud va mana shularni aynan muhabbatga bog'lagan holda harbiycha sevgi degan she'r. Boshqachadir tasodif ham visol chalkash tunu kunday sevasanmi desam agar javob bo'lsin xuddi shunday ishqdan yongan nigohlarni nafratlarni teshgan o'q de sevmoqlikka xuddi shunday ayriliqqa aslo yo'q de harbiymanku xizmatdaman lek sensizlik menga o'lim yuragimga tekislangin muhabbatga roslan gulim hissiyoting hislarimni
ishq atalmish dorga ilsin, bitta bo'lsa olsam agar o'xshamasa qaytarilsin. Xuddi shunday. Juda ham yaxshi. Kayfiyat yuqori darajalarga ko'tarildi. Buning uchun Faxriyor sizga tashakkur deymiz. Xizmatda, oilada, ijodda sizga faqatgina yuksak parvozlar, hamisha hamrohlik qilishiga tilakdoshmiz. Dilnoza, studiyamizda yana rassomlarimiz bor. Ularga ham so'z navbatini taqdim etamiz. Galdagi so'z navbatini taqdim etadigan rassomlarimiz bu Alisher hamda Behzod. Xush kelibsizlar, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Men Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti 3-bosqich talabasiman. Ismim Alisher Shodiyev. Rassomlarda nechta yurak bo'ladi? Rassomlarda bitta yurak bo'ladi. Bitta yurak haqiqiysi bo'ladi. Haqiqiy yurakdan chizilgan suratlaringiz bilan kelgansiz. Ularga ta'rif berib o'ta olasizmi? Albatta. Keling, mana shundan boshlaymiz. Bu asarim institutga ilk birinchi kursga kelganimda boshlagan asarim. Birinchi ishim desam ham bo'ladi. Bahorda ishlaganman bu asarim. Juda ham chiroyli. Haqiqatan ham juda ham chiroyli. Did bilan bu o'zingizni hovlingiz tasvirlanganmi? Yo'q, bu biz ijarada turamiz, o'sha ijarada turadigan uyimizni tasvirlagansiz. Juda ham yaxshi. Fikrlarni eshitsa davom etamiz. Alisher, marhamat. O'zi har bitta sohada ham katta bir ish boshlamoqchi bo'lsa, birinchi uni qoralamasi, eskizlar bo'ladi. Xuddi shunaqa mana bu olib kelgan ishlarim ham katta ishlarim uchun qoralama hisoblanadi. Shunga kichkinaroq bo'ladi ular razmerlari. Juda ham yaxshi. Ijodingizga hech qachon ko'z tegmasin. Go'zallikka oshno qalbingiz hamisha go'zal suratlarni chizib, muxlislaringizga taqdim etishda davom etaversin. Behzod, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Qadrli boshlovchilar, ustozlar, tengdoshlar. Men Mirosil Behzod, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida 2-bosqich talabasiman. Dastgohli rang ta'sir yo'nalishida o'qiyman. Ustozim Javlon Umarbekov, akademik professor, bizga juda ko'p yo'llarni o'rgatadi. Mana siz aytasiz, nechta yuragingiz bor deysiz. Rassomlarda, misol uchun, ularda bitta, ikkita, uchta bo'lish kerak emas deb hisoblaydilar. Ular ham menga ham shuni o'rgatadilar. Ularda son sanoqsiz bo'lish kerak, chunki bitta yo'ldan ketsa, har doim bitta joyga boradi. Agar bir nechta yo'llardan borsa, odam qiziqroq bo'lib, har xil yengillik ochadi. Misol uchun, men o'zim ham har xil ijod qilaman. Misol uchun, bir xillarda peyzaj ishlayman, ko'chaga chiqib realizm, realistik stilda. Bir xillarda avangard stilda ustozim o'rgatadilar. Bir xil joylarini gubkada, nafaqat kesishkada, balki gubkalarda ham ishlashimiz mumkin. Barmoqlarda chizib tashlaymiz har xil qiziq ishlarni. Ustozim o'shani o'rgatadilar. O'zlari kerak bo'lsa, mashinalarga o'tkazib, gruppamizni tog'ga olib chiqib ketgan paytlari bo'lgan. Mana azizlar, ularning ijodiy ishlanmalari juda ham chiroyli, juda ham chiroyli. Ayniqsa bu suratga termulib qarab turgan inson xayoli qayerlargadir olib qochyapti. Sababi bu yerdagi ranglarning bir-biriga uyg'unligi. Bunday ilhom qaysi payt paydo bo'ladi? Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, men bu ishni haqiqatdan ko'rganman hayotda. Aynan uyimni oldida yangi novoyxona ochilganda, o'shanda bir ko'ringlarchi, endi bar bo'ladi-yu odamda, qiziq bo'ladi. Yangi joyga borsam, jab yurilib, hammalik ishlab yotishdi. Demak, bu xayol emas, hayot. To'rt odam, ha, hayotda bo'lgan. Keyin yo'q, yo'qdan rasmga oldim. Uyga kelgandan keyin xayol keldi. Bo'tdi, mana qistildi ishlasam, bu yo'l mana qistildi ishlayman de. 3-4 xil variant qilib ustozga olib bordim, Javlon Umarbekovga. O'shanda aytdilar, "Ve Behzod, davay key, mana shu yangi stilda ishlagan, davay. Va realizm qursang, bu bitta yo'l. Sen amin o'rgansang, yengillik bo'ladi. Va hamma talabalar ham unaqa qilmaydi. Davay sen qilgan", dedilar. O'shanda keyin oldi host tortimda, gubkada fonini ishlab chiqib, keyin yo'q-yo'qlarini azgina kesib ishlab qo'yildi.
bu ijodiy ishlanmangizga qarab turib men sokinlikni his etyapman. Sizchi Bobur? Bu yerda xayolga bilasizmi? Juda ham ko'p fikrlar kelyapti. Qaysi birini aytishga ulgura olmay qolyapman. Sababi siz nimani his qilyapsiz? Sababi juda ham bu yerda ta'rif beradigan joylar ko'p. Taft-taft his qilyapman. Navoiyxonada o'zingizlar bilasizlar, yoz o'qish qanaqadir issiqlik bor, ko'ngilga yoqadigan issiqlik. Pechchi issiqlik emas, nonning hidi bilan aralash. Insonlar bor, o'sha nonni tushlarida ko'rgan. Mana men misol uchun Mashalga bir paytlar intervyu berganimda, ona vatan deganda nimani his qilasiz deyishganda, non haqida gapirganimda, hech kim bunaqa demagandi deyishdi-da. Tushuntirib beradigan bo'lsam, o'zim mana og'aynimizga o'xshagan mana aviatsiya leytenantiman. Hozir zapasdagi, zaxiradagi. O'sha paytda osh, nonni sog'inardik. Ko'zimizga yosh kelardi. Mundo bozor aylanib chiqib qolsak, o'sha o'zbeklarimiz yurgan bo'lishardi. Bozorda hamma yoqda o'zbeklar bor, hamma yurtlarda bor. Qaraganingizda ko'zingizga o'sha nonday jiz etib issiq ko'rinardi-da. Shu quchoqlab borib, "Pokajon, amakijon, duvorgiz" kelib ketardi. Formadasiz, shu uyalib qarab turardiz. Keyin mana hozir ustozlari haqida iliq gaplayaptilar, Javlon aka to'g'rilarda. Mani ham o'zimni ustozim bor, hozir foydalanib yetib qolmasam marmon bo'lib qolib ketishi mumkin. Tursunali aka Qo'ziyev, aka umringizga baraka bersin. O'sha mana shu Ramazon oylarida qanaqa niyatlaringiz bo'lsa hammasiga yeting. Bu ustozimiz bizani respublikadagi deyarli barcha rassomlarga ustoz bo'ladilar, o'zlari akademiklar. Juda ham kamsuqum insonlar. Hattoki mana bu birinchi kitobimga yozuvchilar uyushmasidan annotatsiya yozib berishga odam qidirib yurganimda keyin yetishdi. Ustozlaringiz ko'p ekan, rasmlar ham chizar ekansiz deyishdi. Keyin o'sha Tursunali akamga bordim. Okajonim, o'zingiz shunda annotatsiya yozib bering, xohlagan fikringizni o'qib ko'rib deganimda bo'ldi, xo'p dedilar. Keyin onam adabiyot san'atdan, adabiyotdan, o'zbek adabiyotidan dars beradilar, o'qib ko'rib annotatsiyalarini bular rassomlarmi, adabiyotshunoslarmi dedilar. Men yo'q, rassomlar desam shunaqa tiniq fikrlar bildirar ekanlar, shunaqa chiroyli fikrlar. Men hayratdaman dedilar rassomlarning ichida shundoq insonlar borligidan deb. Keyin yana ikki og'iz, yana bitta o'zimni juda ham mashhur ustozim borlar. O'zi birga ishlagan bo'lsak ham ustoz deb qabul qilganman. Ustozsiz bo'lish ham uyatda menimcha. Biz hech qachon ustoz ko'rmaganmiz. Mahmud aka Eshonqulov borlar. Biz birga ancha yillar karikaturalar chizib, birga ularni orqalaridan borib chet eldagi jo'natganmiz. O'zimizda ko'rgazmalar qilardik. Birin-ketin oltin qalamlarga ham olishga muyassar bo'lishgan hamma o'sha paytda oltin qalam ham bor edi o'sha nominatsiyada. Keyin uni fotografiyaga almashtirish bordi. Menga navbat kelganida o'zi 13ta 15ta odamimiz karikaturachi rasmlar. O'sha aka hozir uylaridalar, Toshkentda ilgari yashardilar, Farg'onadalar. Rahmat aytmoqchiman ustozimga. Umrlari uzoq bo'lsin. Qilgan niyatlari shu karikatura sohamiz ham yanada rivojlansin. Umid qilamizki, matbuotimiz ham oyog'iga turib olsin degan. Ayni daqiqalarda sizni tomosha qilib va rahmatlaringizni eshitib juda ham xursand bo'lishdi. Va auditoriyamizda yosh iste'dodli qizlarimiz ham o'tirishibdi. Marhamat, so'z navbatini sizga beramiz. Sidiqajon, Hilola, Gulmiraxon ular ham ustozlari izidan ketayotgan shogirdlardan. Xush kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men Abdusalom va Hilola, Milliy rassomlik va dizayn instituti, Mahobat rang tasvir yo'nalishi 1-bosqich talabasiman. Men asosan dekorativni rang tasvirda ijod qilaman. Akademik o'qituvchilar, professor o'qituvchilarni tahsil olaman. Bular shular jumlasidan Alisher Alqulov hamda Rustam Xudoyberganov ustozlarim o'z mahorat darslarini o'tib kelishadi menga. Bu sohada 8 yildan beri faoliyat yuritaman. Aslida yoshligimdan musiqa maktab, kollejlarda o'qib kelganman. Biz asosan dekorativni rang tasvirda ishlaganim uchun unda ranglar kontrastligi, ya'ni issiq ranglar bilan sovuq ranglarni bir-biriga uyg'unlashtirish shu narsa asosan bo'ladi. Har bir rasm kartinkalarida bu ichki hissiyotlarini, rasmlarda, suratlarda ichki hissiyotlarini yoritib beradi, kayfiyatini, xarakterini yoritib beradi. Hattoki har bitta qo'yayotgan rangimiz ham bu bizni hissiyotlarimizni bemalol beradi deb aytsa bo'ladi. Rahmat fikrlar uchun, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Men Hakimova Sidiqajon, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti 3-bosqich talabasiman. Bizning institutimizda biz talaba yoshlar uchun juda ham keng, ko'plab erkin ijod qilishimiz uchun imkoniyatlar, shart-sharoitlar yaratilgan.
Shu bilan birgalikda biz talabalarga mashhur akademik mohir rassomlar tomonidan darslar o'tib boriladi. Erkin ijod qilamiz. Bundan tashqari haftalik mashhur rassomlarimiz tomonidan bizga mahorat darslari ham berib boriladi. Ushbu mahorat darslarida biz talaba yoshlar ushbu rassomlarning o'zining shaxsiy ijodi to'g'risida erkin ijod qilishlari haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Ularning o'z ijodlaridan bahramand bo'lamiz hamda ushbu shaxsiy ishlaridan ilhomlangan holda o'zimizning ajoyib ijod namunalarimizni qalamda tasvirlab qog'ozlarga tushirishga harakat qilamiz. Men o'zimga ushbu tasvir san'at yo'nalishida ilk kirib kelishimda yordam bergan Bahodir Ahmedov ustozim bo'lardi. Ularning yordamlarida men Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn institutiga talabalikka qabul qilindim. Bu yerda esa akademik rassomlarimizdan Imyar Mansurov, San'at Kenjayev, Davron Rajabov kabi ustozlarim o'zlarining bilim va ko'nikmalarini erinmasdan menga berib borishadi. Bularga kattadan katta rahmat tilayman. Rahmat aytib qolaman, chunki meni mana shunday go'zal ijod namunalarini yaratadigan, go'zallik yaratadigan ijodkor sifatida o'z yo'nalishimni topishga yordam berishganligi uchun barchalariga rahmat aytib qolaman. Sizga ham studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur aytamiz. Go'zallikka oshno qalblar davrasida bo'lishning o'ziga yarasha bir gashti bor. Rustam aka, siz nima dedingiz? Marhamat. Go'zallik shaydolari bo'lgan ijodkorlar orasida o'tiramiz. Bular etika estetika ijodkorlar hisoblanadi. Bilasizmi, bitta chiroyli ibora bordi. Insonda hamma narsa go'zal bo'lishi kerak. Bu uning ko'rinishi, kiyimi, qalbi hamda fikri. Bilasizmi, har bir mana mana ko'rib turamiz, masalan, ijodkorlarni peyzaj, naturmort, portret asarlarda bu haqiqatan bir go'zallik asari bo'ladi. Endi bilasizmi, tashqi go'zallik bor, qalb go'zalligi bor. Tashqi go'zallik deganda birinchi bo'lib insonni har bir insonni oldiga kelgan narsa insonning bu ko'zi hisoblanadi. Chunki qalbi go'zal insonlarni butun ko'rinishi uning samimiy ko'zlarida ko'rinadi. Chunki bu ko'z hech qachon aldamaydi deyiladi. Shuncha men o'ylaymanki, bu hamma mana shu dunyoning o'zi go'zal. Chunki go'zallik dunyoni qutqaradi, bekorga yetilmagan. Hammaga tasonnan ofarin. Sog' bo'ling. Xurshid aka, marhamat. Assalomu alaykum. Ko'rsatuv qatnashchilari, go'zallikka oshno qalblar juda chiroyli ko'rsatuv bo'pti. Men bu yerda ijodkor, yosh ijodkorlar ichida o'tirib juda ham to'qqilanib ketdim. Bu ko'rsatuvdan menimcha O'zbekiston yoshlari ijodkorlari boshlang'ich ijodkorlar katta motivatsiya oldi degan umiddaman. Mana hozirgi Milliy gvardiyani ashularini eshitib, she'rlarini eshitib boshim cho'qqa yetdi. Ilohim, hammangizga mana rassomlar o'tiribdi bu yerda, san'atkorlar, nima deydi, kitob yozuvchilar, hammangizga muvaffaqiyat, katta cho'qqalar sizlarga nasib etsin. Aytganingiz kelsin. Gulchiroy. Assalomu alaykum, avvalambor. Go'zallikka oshno qalblar, aynan go'zallik shaydolari davrasida o'tirib ko'rsatuvga kelish jarayonida bugungi ob-havoda ozgina nastroyemga, kayfiyatimga ta'sir qilgan edi. Lekin bu ko'rsatuvga kelib afsuslanmayapman, chunki bularni har xil turdagi go'zallikni ko'ryapmiz. Shu fursatdan foydalanib har bir ijodkorga kelgusi ishlarda omad, yana ham yuksak yutuqlar tilab qolaman. Gulchiroy, sizga mavzudan tashqari bir savol bilan murojaat etaman. Ismingizni kim qo'ygan? Bujonim qo'yganlar. Bujoningiz ham qarang, Gulchiroy go'zallikka shaydo qalb sohibasi ekanliklari sizni ismingizdan yaqqol sezilib turibdi. Umringiz uzoq bo'lsin. Go'zallikka oshno qalb egalari, aziz tomoshabinlarimiz, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Yana yangi mavzular bahsiyla siz nima deysiz talk show'si diydor g'animat ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Hammaga rahmat.